Dastlab The Facebook deya nomlangan ijtimoiy sahifani Mark Zuckerberg o'zining Harvard bilim yurtidagi yotog'ida 2004-yili boshlagandi. Yillar mobaynida sahifaga ko'plab o'zgartirishlar kiritildi va uning dizayni hozirgi holatga keltirildi. Ammo moviy rangdagi hozirda o'ta mashhur app birdaniga kengayib ketdi va o'zining 20 yillik tarixida jamiyatlar, siyosat va biznes olamiga katta o'zgarishlar olib keldi. Facebook bizning hayotimizga olib kirgan 4 yirik o'zgarish quyidagilar. Birinchidan, Facebook ijtimoiy sahifalarda tubdan o'zgarish yasadi. Bundan avval ham MySpace yoki Bebo kabi ijtimoiy sahifalar mavjud edi. Ammo Facebookning vujudga kelishi bilan bu sohada keskin o'zgarish yuz berdi. Hozirda Facebookning yoshlar orasida ommabopligi bir qadar pasaygan. Ammo shirkatga ko'ra o'sish hanuz davom etmoqda. Lekin Facebook hozirda eng yirik ijtimoiy sahifa bo'lib qolmoqda va kuniga taxminan 2 milliard mushtari undan foydalanadi. Ularning aksari Hindiston va Amerikada. Ikkinchidan, Facebook internet tarmog'ini siyosiylashtirdi. Arab bahori kabi jarayonlarda u muhim o'rin tutdi. Shuningdek, jahon bo'ylab saylov jarayonlaridagi bahs va kampaniyalarga ham ijobiy va ham salbiy yo'lda ta'sir o'tkazdi. 2018-yili Facebook Birlashgan Millatlar Tashkilotining Myanmardagi irqiy zo'ravonliklarning oldini olish uchun yetarlicha chora ko'rmaganligi haqidagi xulosasini qabul qildi. 3-dan, va bu ma'lumotlar deyarli shaxsiy bo'lmay qoldi. Facebook shuni isbotladiki, bizning like kabi ehtiroslarimizni jamlash o'ta katta foyda keltiruvchi narsadir. Hozirda Facebookga egalik qiluvchi Meta shirkati reklom sohasidagi o'ta yirik kuch va Google bilan birgalikda jahondagi raqamli texnologiya reklomlaridan tushadigan mablag'larning yirik ulushini qo'lga kiritib kelmoqda. Ammo foydalanuvchilar shaxsiy ma'lumotlarini to'plash xatoliklarga sabab bo'lishi mumkinligini ham Facebook isbotladi. Bu ma'lumotlarni yetarlicha himoya qilmagani uchun Facebook bir necha marotaba bir necha million dollarlik yirik jarimalarga tortildi. Ulardan eng ko'p ovozi bo'lgani Cambridge Analytica bilan bo'lgan mojarodir. Va nihoyat 4-dan, Facebook Meta kabi o'ta yirik shirkatning yuzaga kelishiga turtki berdi. Facebook mashhurligidan foydalanib, Mark Zuckerberg WhatsApp, Instagram va Oculus kabi applarni ham sotib oldi va ularning yanada o'sishiga sababchi bo'ldi. Meta'ning aytishicha, jahonda kamida 3 milliard inson har kuni u yoki bu mahsulotidan foydalanadi. Bu kabi ustuvorlik yangi applarni o'ylab topish natijasida emas. Ko'pda raqib applarni sotib olish yoki ularga o'xshashlarni yaratish oqibatida yuzaga kelgan. Masalan, qisqa vaqt ichida yo'qolib ketadigan Stories Snapchatdan ko'chirilgan. Instagram Reels esa TikToknikiga o'xshashdir. Threads bilan esa Twitterning o'rnini egallamoqchi bo'lgandi. Hozirda esa Facebook sun'iy aql va metaverse kabi sohalarga kirib bormoqda ekan, yaqin kelajakda nimalar bo'lishini hech kim bilmaydi.